Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilar va Biyagomuz Kaliforniya chuvalchang muxlislari. Inshaalloh, bugun klientlarimizga, yangi shogirdlarimizga chuvalchang solib beryapmiz, inshaalloh. Chuvalchang biznesni boshlayman degan akamiz mana o'zlari chuvalchang olib ketyaptilar. Kimda kim Kaliforniya chuvalchang biznesi va Biyagomuz biznesini yo'lga qo'yaman desa, inshaalloh, ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz, layk tugmachalar bosib qo'yamiz. Videomiz keng tarqalishi uchun o'z hissalarini qo'shgan bo'lasizlar. Inshaalloh, mana shunday o'ta sifat darajada chuvalchanglar qanday ko'paytiriladi, biyagomizlar qanday tayyorlanadi, sirlarni o'rgatib o'tamiz. Mana shunday o'ta sifat darajada chuvalchanglarimiz zich darajada sotuvda bor. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Bizda hamisha mana shunday joylarcha video, montaj pantaj yo'q. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar.